Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Chorva brend kanali obunachilari. Xudo xolasa, Qo'chqorni lideridan so'raganlarga jonivorlar. Ikki dona maxsus. O'sha arzonchi Azim akam xonadonlarga kelganmiz. Narxlarni sindirib yorib beraman deyaptilar. Xudo xolasa o'zlari. Hormang, Azim aka. Keldim, so'msiz. So'msiz, sog'lik yaxshimi? Charchamayapsizmi? Rahmat. Siz? Xudo xolasa nechi partiya, Azim aka, bugungi? Bugungi 3 partiya. Bugungi 3 partiya. Jonivorlar. Narxlar o'ta arzon bo'ladi, xudo xohlasa. Qo'chqorlarda liderlardan chiqadi, xudo xohlasa. Zo'rlar, xudo xohlasa. Ikki dona bu yoshlilar qanaqa bo'ladi? Bular shishakda. Ikkovi ham shishak. Ikkovi ham shishak. Xudo xohlasa, mana akalar. Ikkovini olib qo'ysalar, shu Qurbon haftaga ozgina masalan, уже tayyor varianti jonivorlar. O'zi ancha yetilib bo'pti bular. Ha, yetilib qolgan etlar zo'r. Jonivorlar. Qurbonlikka vaqt beraman degan odam qurbonlikka Badallari ham vaqt to'la tayyor ekan. bo'ladi. Bir oy vaqt bor, bir oyda tayyor bo'ladi. O'sha bir oyda o'zi O'zi tayyor bo'ladi. hozirgi holati ham yaxshi. O'zi bitta eksonni o'tkazoradigan variant ekan a jonivorlar. O'tkirib buni holatini yoqadi. Buni Buni- kichkina bo'lmas, bu gavdasini Orqalari ham juda kelishgan ekan, ikkovi ham. Ayamlar jonivorni baquvvat. O'zi bunisi juda uzun ekan a. O'ta uzun. Haligi Yaxshi bir o'ta nima zo'r. desa bo'ladi, buni haligi olib zotga qo'shib qo'ysa ham bo'laveradigan variant ekan. Yuzini ham qaranglar, tiniq, toza sorisi ekan bunisi jonivorlar. Narxi ham xudo xohlasa o'ta Narxi ham qulay bo'ladi. qulay ikkovi ham. Narxi unchalik haligi bo'lmaydi. Xudo xohlasa narxini ham qulayga beramiz. Jonivorlar. Men bularni sifatiga ishqim ketdi. Xudo xohlasa bosib yuboradigan joyi akalar. Buni olgan odam ham Telefon qilgan odamni ishi bitadi. ishi bitadi xudo xohlasa. Olgan odam ham qo'y oldim deb shuni ko'rsatsa yonib qolaveradi bu odam ham. Yonib qoladigan variant. Просто ozgina mungi bor, ozgina. O'zi juni ham jach ko'p emas ekan. Juni Monosida o'zi ko'p emas. почти yo'q ekan ham monosida. Monosida yo'q. Jonivor. Bu odam bilan hazillashadi ham shunday. Mana shu ikkalasi bitta bola suzishmaydi. Suzishmaydi. Sinovdan o'tgan bir qancha sinov olishaveradi. Yeb ichishiga garantiya bor. Yeb ichishiga garantiya, hamma yo'q zo'r. Bo'yini nechiga berasiz? Bo'ylari bular 80 plus bo'lishi kerak. O'lchaganim yo'q, lekin 80 plus. Ha, 80 plus minusga olishaverasiz mana shu. Plus olishaveradi. Jonivor. Monosi juda, lekin juda uzun ekan a. Mana juda Jonivor. uzun. Zotga qo'shib qo'ysalaring ham bo'laveradi. Azim aka, videoni cho'zilmas, narxini aytib o'tib ketaverasiz. Bularni narxini endi O'tkirbek 7 dan berishaveradi. Ha, 7 dan emas, sindiraman dedi, bitta sindiringchi. O'tkirbek endi bitta gapiraman. Mana uni bo'ladigan narxi telefon qilsa bitadi, 6,5 mingni olishaversin. Joningiz sog' bo'lsin. Ularni cho'zib O'yla yoqqan bo'lsa, qilish kerak yo'q. 6,5 Telefon qilgan odamga ikkoni bir yeriga yengil xayrisini o'tib berasiz sunnatiga deydi-yu. Xayri ham. Xayrisiga. 6,5 ming aytdikmi, xayri ham bor. Jonivorlar. Xudo xohlasa. Sifatiga bittadan laykni bosib qo'yasizlar akalar. Keyingi partiyalar boshlayveraveramiz bo'lmasa. Xudo xohlasa keyingi partiyalarga bundan ham sindirib beramiz. Bundan ham sindirib berasiz. Ha, akalar, keyingi partiyaga ham bir jup qo'chqoridan. Yemini yeb semirayotgan varianti. O'zi bular tayyor variantidan. Bu ikkalasi ham qo'zi, Azim aka? Ikkalasi ham qo'zi. Ikkalasi ham qo'zi. Почти birinchi partiya bilan bir xil ekan jonivor. Yetimida, miqda. Ikkalasi o'zi biqillab semirib qo'yapti jonivorlar. Qo'ylar o'ta zo'r, yeb turgan yemini yeb turgan. Bu necha oylik atrofida ikkalasi? 1 yoshga yetmagan lekin, bir 8 oylik, 9 oylik avval. 8 oylik, 9 oylik u yoq bu yoqda. Ama ikkovi ham kelishgan ekan jonivorlar, hali boqadigan joyi ham bor. Ancha qo'shiladi ham, tomi juda semiz ekan jonivor. E'tibor qarang. Hali mana ancha qo'shilgan, ancha tortilyapti badani ham. Bunisi undan battar ekan jonivor. Rosa semiryapti ikkalasi ham. Jonivorlar. O'ta yaxshi. O'zi почти bular ham narigi birinchi partiya bilan bir xil ekan. Почти bir xil. Bo'yini nechaga berasiz ikkovini? Bo'yi 70 plus. Minus emas, plus. 75 ham pelish. Ha. Yo'q, o'zi narigilar bilan hozir ko'rganda почти bir xil ekan. 70. 75 plus minusga olishaveradi. Olishaveradi. Ha, 75 plus minusga olaverasizlar akalar. Narxi, Azim aka, bo'ladi. Narxi bo'ladi, o'tkazgani qilish kerak, bular narxi 6 million so'mdan. 6 million 6 so'mdan. million so'mdan. Telefon qilib aloqaga chiqishsa, O'tib beramiz, xudo xohlasa. Xayriga ham o'tib berasiz. O'tib beramiz. Доставка sichi? Доставка si Globusdan chiqib ketishmas. Globusdan chiqib ketmasa bo'ldi. Joni sog' bo'lsin. Akalar, xotirjam telefon qilaverasizlar. 24 soat nomerlar ishlaydi, Azim aka. Xudo xohlasa, 24 soat. 24 soat ishlaydi. Bu jonivorlar haqiqiy boqib qo'yiladi. Ammo lekin rosa semirgan ekan jonivorlar. Ehsonga ham bo'laveradi, любой haliginga bo'laveradi. Akalar, mehnatga yarasha, puliga yarasha ekan haqiqatdan. Lekin mehnatga yarasha akalar, like bosib, kommentariyaga otangga rahmat yozib ketishni ham unutmang akalar. Bittadan obuna bo'lishni ham unutmanglar. Keyingi partiyalar, Azim aka? Keyingi partiyalarda вообще qasillatib yog'iraveramiz YouTube'da. Sindirib yuborasiz. Bomba bo'lib ketadi hozir. Ketdi bo'lmasa. Uchinchi partiyamizga ham baraladi Hisor variantlaridan jonivorlar. Sifatlariga bittadan ahamiyati berib qo'yasizlar akalar. Hammasini quloqboshlari почти butun jonivorlar. Toza Hisor varianti. Barra qo'zi, Azim aka, bular. Barradan chiqqan, xudo xohlasa. Barradan chiqqan shu Yaxshi. o'zi tayyor varianti. Sezon hozir o'zi barrada turibdi akalar. Juni ham tayyor olingan. Shunday olib yemga tashlab qo'yadigan varianti bular jonivorlar. Son nechta, Azim aka, bulardi? Soni 6 ta. Soni 6 ta. Ozgina, ozgina. Hammasi qo'chqora bular. Hammasi qo'chqor. Pichmasi yo'q. Tishlari zo'r, ha. Pichmasi yo'q, hammasi. Pichmasi toza. yo'q. Ammo hammasini sifatlari go'zal ekan. Haligisi yo'q. Birorta u yoq bu yog'i og'riydigani yo'q mana. Qo'y zo'r mana jonivor. Mana qara. Yuzi ham tiniq ekan o'zi. O'ta dahshat. Jonivor. Toza Hisori. Endi ichidan terisi o'zi ma'nolari o'ta go'zal variant ekan, a. Toza simjun. Uchta to'rttasi. Mana ham bor. Mana buni qarang, simjin toza. Qizil kashta. Sifati o'ta udor ekan. Udor. Jonivor. Hamma yo'q, Yaltirashini zo'r. qarang Quloqlari akalar. ham bo't bo'ta. O'zi hammasini qulog'i butun ekan shunga. Qo'yilgan. Почти butun ekan dedim. Hammasi agregat qilingan bular. Agregat qiling. Jonivorlar. Toza variant. Birortaligi empen tushgani yo'q, hammasini qulog'i butun ekan почти akalar bular. Orqa разрез lari ham kelgan ekan hammasini. Jonivorlar. Sifatlari o'ta bo'lak ekan akalar bular. Ular puli ham o'ta boshqacha bo'ladi. Puli ham o'ta boshqacha bo'ladi. Narxi Xohlasa narxini sindiraman deyaptilar. Bo'ldi, Azim aka, bo'lmasa videoni cho'zmaylik. Narxi. Narxi O'tkirbek 4,5 million. Yo, sindiraman dedingiz, qani bitta sindiring, Azim aka, endi bo'ladi. Buni endi sindirishni bitta yo'li bor-da. Ha. Sindirishni bitta yo'li sizlarni kanallaringga obuna bo'lishadi. Obuna bo'lishadi. 100 ming like bo'lishadi, 100 ming kommentariy yozishadi, 100 ming, 300 ming o'tib beryapman. 300 mingdan. 4,5 milliondan 4 million 200 dan bo'ladi. 200 ming so'mdan bo'lyapti. Bo'ldi, gapni eshitib turing. Yana 100 dan o'tib qolasiz, 4 million 100 dan 6 tasini olaman deganga yana ayrisini qilib berasiz. Bo'ldi. Xususan Joningiz sog' bo'lsin. Mana akalar, bemalol telefon qilaverasizlar. Xudo xohlasa 24 soat ishlaydi nomerlar. Jonivorlar. Ammo juda sifatli variantlari ekan, bo'ychan. Ancha bo'ychan qo'zilar. U uyda ham bitta shu burchakda qo'rangiz bor ekan. O'sha qo'ylardan ko'rib qoldim. Bolalarimizni yiqqan qo'ylar. Ha, seleksiyaga tashlangan qo'ylardan. Tashlangan qo'ylar. Ashlarni ham bitta ko'rsatib ketamizmi? Bittasi bor, yaxshisi. Ha. Bitta qo'chqor bor, o'shalarni endi ko'rsatamiz. Nima uchun? Qo'y olib boqadiganlar, чтобы o'shani Haligi qanaqa yemlarni ham tushuntirib o'tib ketaverasizda yo'nalishlari. Tushuntirib ketaveramiz. Bo'ldi akalar. Mo qo'ylar yaqqan bo'lsa akalar, 24 soat aloqada nomer ishlab turadi. Telefon qilaverasizlar, ammo sifatlari juda bo'lakcha akalar. Yo bo'lmasa ash qo'ylar ko'rsatishda davom etaveramiz biz. Mana akalar, shu seleksiyadagi qo'ylar. Jonivorlar. Bunisi qo'chqor ishiga. Jonivor qo'chqori ham o'ta go'zal ekan. Suzmaydimi bu? Sal shashti balandroq. Bo'lmasa ular kutib yuribdi-da. Ha, hazillashib qo'yadi. Shashti baland. Ko'rsatingchi. Bu jonivor buzib yuboraydi ekan a. O'ta chorsa ekan. Voy, jonivor. Bitta odamni kuchi yetishi ham qiyin ekan jonivorga. Bu tirik вес i ham o'zi 100 kilo naqdashiliga. O'tkirbek o'zi meni bo'yim 180. Ha, 180 bo'yasiz. Misol haligilar shundan qiyoslab olishaveradi qo'yni. Jonivor. Qo'yni bo'yi 1 metrdan kam emas. 1 metrdan kam emas. Sifati ham o'ta go'zal ekan bular. O'ta haligisi kuchli, o'ta kuchli jonivor. Orqa разрез i ham o'ta kiygan ekan jonivorlar. Oyoq qo'li to'zini 1 metr kam emas ekan haqiqatda. Shundan bola olyapmiz. Mashina o'zidan olyapsiz Mashina bolani. o'zidan, ha. Ov to'shi ham juda kelgan ekan, ha, jonivor. Qo'y Bu o'ta eshigi ham dahshat. buzib yuborishdi. O'zim 180man, shundan chiqarib olishaveradi. Ha, o'zi ko'rinib ham turibdi, 1 metr oshiq ekan 1 metr jonivor. oshiq. Ammo sifatiga ishqim ketdi buni. Boshlaganimizda shu qo'yni olganmiz. Qirg'izistondan kelgan qo'chqorni. Ha, Qirg'izdan kelgan. Ha, bu nesli emas, Qirg'iziston. Nesli emas, jonivor. Bo'ldi, qo'yavering. Kelgan qo'chqor. Bu soliqlarni nechtaga qo'shgansiz bitta qo'chqorga? Bayda xo'p. Bir 10 nechtami bor ekan bolalari bilan. Bak sekin sekin buyurtmasi ikkinchi bolasi. O'zbek Nechinchi bolasi? ikkinchisi. Ikkinchi bolasi. Nechta olingan edi o'zi? Buni ichida unilari qo'ziydi olganimizda. Shu Bular ha, birinchi 12-da bolasi. turganlari birinchi bolasi ular. Buni to'rtta kattasi, buni qoramini bu yil bular ikkinchisiga tug'di. Ha, ikkinchisiga tug'di bular jonivorlar. Mana sarig'i, mana shular birinchisiga tug'di. Ha. Bu Ikki tish ekan, mana значит, mana jonivorlar. bolalarini mana ko'rishlari mumkin. Mana Bolalari ham mana o'ta shular go'zal ekan. O'ta go'zal. Jonivorlar. Uni qilsin qarang, mo junni ham oldirib qo'yibsiz. Mana Jonivor. shu o'rtada turgan, boshi tashqa turibdi mana. Odam gulidan ham bor ekan. Ha. Shu birinchi tug'ishi menimcha. Mana shu birinchisi, ha, mana shuniki. Ha, buniki. Ha. Jonivor. Uni bolasi mana bo'lsa Mana kerak. uni bolasi, ha, mana. Bolani zo'r tashladi. Hammasi bolani cho'tki beribdi jonivorlar. Birinchi olinganda nechta oldim dedingiz? Birinchi olinganda To'rttasi kelgan dedi. to'rtta, ha, Ha, to'rtta. to'rttadan Shundan qancha keyin bo'ldi hozir o'sha? Buni bir Og'ayni partiya bor. bolalarini sotdik. Ha, bir partiyani sotdik. Sotdik. Bir partiya. Ikkinchisi. Ha, bular ikkinchisi jonivorlar. Qancha bo'ldi bular tashlaganingizga? O'tgan yilda. O'tgan yili. Bir yil bo'ldi. Mana ha, akalar, bir yil. o'zi baraka shunda degani bekorga emas. Bir yilda mana ikki martadan o'zi qo'yam o'sha 5,5 oy, 6 oyga yaqin tug'ar ekan, ha. 5,5 oy. Ha, to'liq 5,5 5,5 oyda tug'ar ekan. Akalar, kunini hisoblasangiz 5,5 oydan o'tib ketsa qo'chqor tug'ilar ekan, o'sha 5,5 oyda tug'ilsa so'liq tug'ilar ekan akalar. Lekin haqiqatda barakali narsa bo'ladi jonivorlar. Buni Ular ota o'zi ishchi hozir ham ota 10 nechta tashalganda to'rtta deyapsiz, ekazakcha shunaqa ekan Hammasi jonivorlar. bittadan tuqqan. Hammasi bittadan ha, tuqqan. Bittadan tuqqan. Endi monovlar bolalarida. Yem hashaga nima beryapsiz bularni? Yem hashaga hozirgi Oxirida hamma kunda narsadan boshlaylik. Hop, silos. Silos. Somon, yer O'zi bitta qo'ymay yeb qo'yadi. yer palak aralashtirib beramiz. Silosga yerga palak aralashtirib Kepak berasiz. makka. Shu. Kepak, makka jonivorlar. İlk keyin simichkani maydalangani bo'lar ekan. Ha. Simichkani maydalangani beryapmiz. Bular sotilmaydi. Yo'q, bular sotilmaydi. Bular sotilmaydi. Uni ota boqarlar. Bular haligi seleksionerlar, haligi yangi boshlovchilarga agar hali boqish haligi qiladi, telefon qilishsa yetkazib bilib hali aytib beraverasiz. Xudo xohlasa baraka topyapmiz. Jonivorlar. Xudo xohlasa qo'yda baraka yaxshi. Bugunga shular a. Bugungi xudo xohlasa shular. Xudo xohlasa akalar, nomerlar qo'yib qo'yamiz, bemalol aloqa chiqaverasizlar. O'tkirbek, yo'lda mini qo'yxonamiz bor. Xudo xohlasa o'shani ham kichkinagina обзор qilib, shu YouTube Bor partiyaga. Qo'ysangiz, xudo xohlasa obunachilar qo'llab-quvvatlab turishsa, biz ishlashda davom etaveramiz. Qo'ylar bor uyda. Qo'ylar bor. Hamma xudo xohlasa любой variantini topishga harakat qilamiz. Xudo xohlasa. Yo'masa akalar, bittadan like bosib, obuna bo'lib qo'yaverasizlar. Keyingi videolar boshlashda davom etaveramiz akalar. Mana akalar, oxir partiyaga ham shu yo'lni bo'yidan deganlarga. Mana yo'lni bo'yidan. Bu yog'i o'sha haligi Shahantdan kelish, Shahant yo'li. Akalar. Qo'ylarni udorlaridan bor ekan akalar. Bo'g'oz desalaring bo'g'oz, qo'chqorda urug'likka desalaring urug'ligidan ham bor ekan. Mana akalar, bitta qo'chqori bor ekan, qolgan hammasi sog'liq akalar. Shu yo'lni bo'yida bag'dan shu Tepaqo'rg'on bo'lsa, Andijon, Farg'ona tepaga yurishda shu yo'lni bo'yida akalar. Endi managa plakatlarni ham osib qo'yaman deyishyapti. Mana o'zi plakati bor o'zi. Endi baqa yonga ariqni bo'yiga qo'yib qo'yiladi bu. Manalarga ham plakatlar qo'yib qo'yaman deyishyapti. Yangi ochilibdi. Bugundan qamalyapti ekan qo'ylar. Narxlari ham arzon, qulay deyishyapti. Jonivorlar доставка lari bor. Xudo xohlasa nomerlar qo'yib qo'yamiz, aloqa chiqaverasizlar. Yeb ichishlari ham o'ta udar jonivorlar. Hamma turidan bor ekan, yosh deysizmi, kattaroq deysizmi, bo'ychani ham o'sha o'zi bular ham 85 плюс минус da ekan jonivorlar. Video yoqqan bo'lsa, bittadan laykni bosib, qo'llab-quvvatlashda davom etib turasizlar, akalar. Shu mehnatimizga yarasha bittadan obuna bo'lishni ham unutmanglar, akalar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, oldindan uzr, akalar.